Man o'zim o'ruqni yaxshi ko'raman. G'orasini undan ham yaxshi ko'raman. Bir 10-15 donasini olib, tuzga botirib yeb turilsa, yuzni tiniqlashtiradi. Chunki vitamin E ga boy juda ham. Ko'zni ravshanlantiradi, ko'z nurini yaxshilaydi. Chunki vitamin A ga to'la. Qoni kamlarga juda ham foydali. Chunki bunda temir miqdori juda ham ko'p. Buni варенье qilib qo'ysa ham bo'ladi. Buni yana bitta hech kim bilmagan, bilgan odam juda kam. Siri bor, sirri ochamiz. Bu onkologik kasalliklarni bir ikkini yo'qotib yuboradi. Chunki bunda shunaqangi rak kasal ko'payib ketdi hozirgi kunda. Birinchi, ikkinchi bosqichda bilinmaydi, uchinchi bosqichda bilinib qoladi. Shunga buni ko'proq iste'mol qilib turish kerak. Onkologik kasalliklarni oldini oladi. Bir ikki stapedziyasidagilarni yo'qotib yuborishi ham mumkin. Bu yana bir turi kayfiyati juda ko'taradi. Kayfiyati yo'q odam 5-6 dona g'oradan tuzga tegizib yesa, kayfiyat o'rnida ko'tariladi. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Варенье qilib qo'yinglar. Ko'pgina ko'pgina yenglar, rakka oldini oladi. Rakni birinchi, ikkinchi stadiyasi bo'lsa, tuzatib yuboradi, xudo xohlasa.